qizilgulli panterkalarim. Go'zal panterkalar. Panterkalar bilan axatina folikalarini ko'pchilik adashtiradi. Qizilgulli panterkalar mana berjava rang bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Toshlari kashtanda bo'ladi. Mana prirostlari. Prirostlarni umuman ehtiyot bo'linglar, sindirmanglar. Umuman unga tegmaydi. Terapiya vaqtida ham iloji boricha prirostlarga tegmasdan turib terapiya qilinglar. Mana yonida bunda ish qilasizlar, emas, qizaradi pantarkani. Mana ko'rasizlarmi, qizaradi. Mana shu haqiqiy panterka. Panterkalarning slizlari quyuq bo'ladi. Lekin panterkalar qo'rqmaydi. Terapiya vaqtida ham toshni ichiga kirib ketavermaydi. O'zlari mana